Shunda tushasizmi? Avang. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Ko'ngil dardiga topmay boraman hargiz davosda. Ani umri kiromi hasrata bo'lg'ay. Ha? Astor aka Production'dan hozir ajoyib aytib beraman. Oh, seni opang. Ey, сестра! O. A buni atangizni qo'sha darvozasimi bu? Eshitib tong qatirib yotasiz. O, jonim chiqib ketdi, bilasizmi? Ey, bu mashina necha so'm turishini bilasizmi siz? Ishi bir eshikina bormi? Bir eshikina. Buzilsa borku, o'pka bag'ringizni sotib olib to'lolmaysiz, tushundingizmi? Ey, o'zingizga keling, o'zingizga keling. Kim deb turibsiz meni? He. Kimlarga o'xshatib turibsiz meni? Xudoga shukr, men miningdek mashinalarga gunda minib, gunda tushaman. O'ynatib turibsiz siz. Ha, yaxshi, yaxshi, gunda bir minib tushirgan bo'lsangiz, eshikni qaslatib beklayverish kerakmi? O'sha eshikni ish topsa bormi? Men buni Xitoydan zakaz berib oldiraman, tushundingizmi? Ey, Xitoyning ishi edi. Xitoyning ishi edi. Ha. O'zlarimizni Urgan shahrinda, Ko'na роддом i yo'lida BYD GM brend do'koni bor. Yo'q, ey. Ay, onshura borib, meni aytsangiz, bir ikki zapchasini ham qo'shib beradi, tushundingizmi? Мужик, Xitoymish. Qoching oldimdan. Nima deydi? BYD GM brend do'koni bor deymi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Nov do'kon bu? Bu yerda BYD inomarkalar avtomobillarning zapchastlari sotiladigan do'kon bor. Yo'q, e? Ha. Biza elektromobilimiz buzilib qolsa yoki buferi qirilsa yoki kreli qirilsa, havo kuzovi yechilsa, u Xitoy davlatidan zakaz berib yuribmiz. O'zimizda ochildimi bu? Yo'q, xudo xolasa endi o'zlarimizda masalan toza chiqib kelib hozir Jetour, BYD, Moza masalan, Lila, Leap motorlar hozirgi kunda toza kelib turgan inomarkalar hamma zapchastlarni o'zlarimizdan topishimiz mumkin. Yo'q, e? Xudo xolasa endi servisdan ham yo'lga qo'yganmiz. Gaz masalan zapchast bizdan olsangizlar, установка si ham, servis xizmatini ham shu yerda bir yerda aytib beramiz. Yo'q, e? Havo podval ishi to'lib turibdi zapchastdan. Baholar nechik? Baholar любой yerdan arzon, Xitoyni bahosida beramiz. Yuanni bahosida. Yo'q, ey. Havo. Servislar ham garantiyali, чистый, original, hamma установка qilib beriladi. Imkoniyatlar nechik? Imkoniyatlar agar naqd bo'lsa naqd, bo'lmasa sal qiynaladigan mijoz bo'lsa, bizada yana uzum nasiya ham mavjud. Limitni ikkalasizlar, uzum nasiya bo'lib to'lasam, muddati to'lov ham mavjud yana. Ha, nasiya savdo. Nasiya savdo. Ey, dim zo'r yangilik bo'libdi bu. Undan tashqari bizada bilasiz, bundan oldingi sistemada GM edi. GMdan zapchastlari bor. GM ham qolib ketmagan. Ikkisini ham yuritib turibmiz. GM ham shu arzon sen oladi, BYDlar ham shu arzon sen oladi. Demak, gapni qisqasi, meni tushunishim bo'yicha O'zbekiston territoriyasida harakatlanib turgan avtomobillarni любой zapchasi sizlar do'kondan topsa bo'ladi. Albatta. Zo'r yangilik bo'libdi. O'zimizda bori, o'zimizda foyda. Bu manfaatli video bo'ladi deb umiddaman. Barcha yurtdoshlarimizni Urganch shahrida joylashgan BYD GM brend do'koni, ya'ni роддом ning yo'lida, ya'ni Ugolg'oyda joylashgan shu do'konga taklif qilamiz. Любой elektromobilmi, inomarkami, GMmi, любой mashina zapchastlari topiladi ekan. Masalan, Tikodan tortib Tahogacha. Tikodan tortib Tahogacha, eng kichkina elektromobildan tortib yana. Bu BYD'ni buferi manimcha. Song Plus gibrid avtomobili, BYD 2 avtomobili, BYD Chazir avtomobili, BYD Song Plus avtomobili, Tracker 2, Malibu 2 masalan, Equinoxlar, BYD Champion avtomobillari, BYD turibdi. Biz o'zlarimiz bu yerda Andijonda ishlab boshladik, zavod qurildi. Ha, Ishlab turibdi, Mozalarniki. Demak, mayda detallardan tortib ruchka, включатель, zamok, undan tashqari far, bokoy, bufer, vamfer, любой topiladi, to'g'rimi? Xudo xolasa. Spoilerlar ham hamma o'zini topsangiz ham mumkin. Bir dona like arziymi? O'zimizda borini anavi yetsin. Bir dona like bosib, ina shu inomarka mashinalarning zapchasini qarab yurgan yurtdoshlarimizga ina shu videoni yuborib qo'yinglar.